1 fevraldan yangi davlat avtomobil raqamlari joriy etiladi. Hukumat yo'l harakati xavfsizligi sohasini raqamlashtirish bo'yicha yangi qaror qabul qildi. Ushbu hujjatga ko'ra transport vositalarini ro'yxatdan o'tkazish va nazorat qilish tizimida bir qator yangiliklar joriy qilinadi hamda ayrim eski talablar bekor qilinadi. 2026-yil 1-fevraldan boshlab quyidagi o'zgarishlar kuchga kiradi. Umumiy vazni 44 tonnadan ortiq bo'lgan yuk mashinalari, kon va karyerlarda ishlatiladigan maxsus texnikalar, yuridik shaxslarga tegishli taksilar hamda antikvar transport vositalari uchun alohida seriyadagi davlat raqamlari beriladi. Ishlab chiqarilganiga 50 yil va undan oshgan transport vositalaridan foydalanish va ularni qayta ro'yxatdan o'tkazish taqiqlanadi. Bunday mashinalar davlat hisobidan chiqariladi. Transportni ro'yxatdan o'tkazish guvohnomasida egasining manzilini ko'rsatish talabi bekor qilinadi. Bundan tashqari avtomobillarni ro'yxatdan o'tkazishda kerak bo'ladigan ko'plab hujjatlar endi idoralararo elektron tizim orqali olinadi. Jumladan oldi-sotdi shartnomalari, elektron auksion hujjatlari, davlat ulushi bor korxonalarda ishlab chiqarilgan transportlarga oid ma'lumotlar va mulkdor haqidagi axborotlar avtomatik tarzda tekshiriladi.